Demek hurmatli teletomoshabinlar, mening YouTube telekanalda tabib vaqtiga navbat yetdi ve biz mamnuniyat bilan tabibimizni taklif qilamiz. Shahzoda Patulyeva bizning aziz mehmonimiz. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yangi kun muborak bo'lsin. Salomatsizsiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. O'zingizga, faizingizga hech qachon ko'z rahmat, rahmat, rahmat. Sizlar ham go'zalsizlar, ko'z tegmasin. Endi go'zallar tez topishadi-da. Ko'ngil yaqin, ko'ngil yaqin. Shahzoda, biz bugün mana singlimizni, qizimizni xatti-harakatlari, gap-so'zlariga binoan go'zallik haqida suhbatlashyapmiz. Go'zallikni Anvarjon nimalarda ko'rasiz deb savol berdim. Aytdim, har narsada go'zallik bor. Misol uchun siz go'zallikni nimalarda ko'rasiz? Go'zallik siz uchun nima? Go'zallik men uchun har bitta yangi yaratgan preparatlarim bu go'zallik. Oilamni tinchligini ko'ra olishligim bu go'zallik. Her bir yaxshilikka qo'l urgan ishlarimni xayrli, barokatli bo'layotgani bu go'zallik. Shunaqa paytlarda butun olam go'zal. Hatto insonni xunigi bo'lmaydi-ku, hamma narsa ko'zingizga go'zal bo'lib ko'rinadi-da. Sen hammadan chiroyli, sen hammadan go'zalsan degan narsalar bu ham bir go'zallikda. Endi ko'rish. Ko'rish. Ko'rish kerak-da o'sha. O'sha hali kayfiyatingiz, kayfiyatingiz zo'r bo'lsa hamma yoq go'zal bo'lib ketadi. Bilasizmi? Buni tabiiy güzel buluşuyam yolları var. Ben hazır bütün sekretlerimi açaman. Sırlarımı açaman. Xudo xolisa sizlar hammangizlar qo'lingizga kalem, defter alıp, kağıt alıp yazı boringlar. Mana masalan botiks deymiz mi? Tabii botiks etib o'taman hazır. İkitasini. Masalan mana zig'ir. O'zimizni oddiy zig'ir urug'i. Bunu masalan iki osh qoshig'ini maydalab kofe molkada maydalab 2 osh qoshiq suv solib qo'yamiz. Bir sutka turadi xolodilnikda. Keyin uni 2 qavat dokadan shunday suzib olamizda, mana mashuni bir yarim soat ketma-ketlik bilan yuzga paxta orqali suramiz. Ya'ni bu 3 kunda bir takror bo'ladigan bo'lsa, mana tabiiy botiks. Yuzingizda ajim qolmaydi. Yuzlarni demak taranglashtiradi. Taranglashtiradi. Undan tashqari paralelni. Undan tashqari paralelni har kuni kechqurun bir osh qoshiq zig'irni un qilib maydalab, o'zi icha oladigan 100-150 gram kefirga aralashtirib ichib yotishlarini maslahat beraman. Bu ozdiradi 15 kun. Agar ozish kerak bo'lsa 40 kun ichish kerak. Umuman ziyoni yo'q. Faqat ayollarga tegishli? Yo, yo, yo. Erkaklarga ham tegishli, erkaklarga ham tegishli. Mana masalan, bir xilda orada ko'p tarozga tushmay qolaman-da, tarozga tushgan paytimda 2 kilo, 3 kilo razinsa bo'lib qoladi, ya'ni ko'tarilib qoladi. O'sha paytda, masalan, men o'zim ham 15 kun, 15 kun shu narsani har kuni kechqurun kefirga aralashtirib ichib yotaman. 15 kundan keyin, 20 kundan keyin bir esimga tushib qolib tushganimda o'zimni qalbimga shunday tushgan bo'laman. Bu mana tabiiy ham ozish, ham tabiiy botiks. Hozirgi zamonaviy tilda. Botiks degani mana ukollar, taranglashtirish, mezoterapiya, ukol. Endi unga men qarshiman endi. Mana endi hozir biz yuzga kerakli bo'lgan muolajani etdik. Endi yuz chiroyli bo'lsa-yu qo'lda ajinlar bo'lsa, u ham to'g'ri kelmaydi. Biz o'sha qo'lli ajinlarini ketkizuvchi muolajani etib o'taman. Buning uchun bir choy qoshiq osh sodasi olinadi va unga bir osh qoshiq kana kunjut yog'i aralashtirib, qo'lga mana shu bilakkacha surtib, qo'lqop kiyiladi 30 minutga. Bu har 3-4 kunda, har 3 kunda davom etadi. Bir 4-5 muolajadan keyin qo'ldagi ajindan asar qolmaydi. Buni erkaklar ham uyda qilsa bo'ladi. Bemalol bu erkakka ham, ayolga ham to'g'ri keladigan narsa. Ayniqsa mana qatadir o'tirib bunday yozsiz, qo'llari ajin bo'lib ketadi, mana bir ba'zilarniki. Endi agar juda ham ajini tushib ketib, bir narsa bo'lib ketgan bo'lsa, uni yana davom ettirish mumkin. Bu tabiiy, umuman zarar. Demak, chegaralanmagan, foydalanish. Bu ajinlarni oldini oladi. Yo'q, oldini bormi-yo'qmi? Yo'q, sizlar endi yoshsizlar-ku. Sizlar yoshsizlar. Xudo xolisa. Mana men o'zim ham doim shunaqa qilaman, xudo xolisa.
Yok. Yüzünü tınıklaştırış uçun ve yüzünü uşa uzunu saf rengini kaytarış uçun içeklerini hem har üç ayda yok ki bulmasa har altı ayda tozalıp yupturuş gerek deyişedi. Uşanın uçun bütün kesel kan dedi bir etmenge duayım kan hakkında kub yapıramen. İçekini tozalış uçun bana ben hazır birinci muolajanı etip uttum. Bana bu içeki top taza kılıp tozalabirip şılaklardan yukatıcı. Muolaja. Tushunarli. Demek bu qoni foyda ekan da. Qoni foyda. Buni topish qiyin emas, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma joyda bor. Hamma joyda bor bu narsa. Eng muhimi o'zimizda yetishtirilgan. Albatta, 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 albatta. Shahzoda opa bilan bugun haqiqatan ham go'zallik borasida atroflicha suhbat qilishga harakat qildik. Bu suhbat nafaqat ayollarga, balki erkaklarga ham tegishlidir, chunki unda berilgan muolajalar biz uchun qo'l keladi, ahamiyatli. Erinmagan inson albatta tabibimiz aytgan ushbu muolajalarni uyda o'zida qo'llab ko'radi. Albatta. Tashrif uchun katta rahmat. Sizni ham salomatlik, ham tabiiy go'zallik aslo tark etmasin. Mas'uliyatli va sharafli kasbingizda zafarlar hamisha yor bo'lsin. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Omon bo'ling.